Har bir ishni o'zini ustasi bo'lgani kabi, bizani полировка, keramika qilingan ustamizni ham haqiqiy ustasi qilgan bu mashina. Bugungi mashinamiz Genesis G90. Akamizni, bizani har doimgi ishongan klientimiz va undan tashqari bizga uchinchi marta kelishlardi. Bundan oldingi mashinalardan albatta bu yoqqa kelmaganlar, boshqa filiallarga kelganlar va bundan oldingi Humo Arena, Next filiallar har doim bizani qo'llab quvvatlab o'ziga yarasha bizga mashinalar olib kelib turadilar. Aka, bu safargi qilgan ishimiz sizga yoqdimi? Juda ham yoqdi, aka, mingdan ming rahmat. Bu yoqqa уже birinchi marta emas kelishimiz filiallarga вообще o'zi и ishonib topshirganimizni sifati shunga yarasha bo'ldi, aka. Sizga ham ishonchingiz uchun, bizga ishonganingiz uchun kattakon rahmat. Yana kutib qolamiz. Aka, Salomat rahmat bo'ling, katta. Sog' bo'ling. Xo'p bo'ladi, sog' bo'ling.